Odam alayhissalom jannatda bir muddat yolg'iz yashadi. So'ngra Odam alayhissalom uxlayotgan paytda chop qorg'alardan bittasini olib, Alloh taolo Havvoni yaratdi. Astagfiru billah. Ya ayyuhan nasu ittaqulloha allazi xalaqakum min nafsin wahida. Sizlarda bitta nafsdan yaratgan Allohdan qo'rqinglar ey insonlar deyapti. Bitta nafsdan. Demak, ayol kishini Havvo onani inson Odam alayhissalomni chop qovurg'asidan olib yaratdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, ayol kishini to'g'rilayman deb harakat qilmagin. Chunki u qiyshiq qovurg'adan yaralgan. To'g'rilayman desang sindirib qo'yasan. Tek qo'ysang qiyshiqligicha qolaveradi dedi. Demak, siz bilan biz aytgandaqa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamiz bilan ozgina kelishmovchilik bo'lib qolgan paytda Abu Bakrni qozilikka olib kelgan ekan. Otasini, Abu Bakr Siddiqni. Qani Rasululloh bilan kelisha olmay qolgan ekan. Shunda Abu Bakr Siddiq o'tirganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga qarab, birinchi siz gapirasizmi yoki men gapiraymi desa, siz gapiring, faqat to'g'risini gapiring degan ekan. Abu Bakr Siddiq bir shapaloq qo'ygan ekan qizini. Shu bilan rozi bo'lib tutgan ekan. Ya'ni Oysha onamizdek ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deb zotga qarab turib, siz gapiring, men faqat to'g'risini gapiring deyapti. O'sha uchun payg'ambarimiz aytgan, xoyrukum xoyrukum lil ahliyya va ana xoyrukum lil ahliyya. Sizlarning ichingizda eng zo'r kishilaringlar ayollariga yaxshi muomala qilganinglar dedi. Endi men sizlarning ichingizda ayollarga yaxshi muomala qilganlarning eng yaxshisi menman dedi. Bizda ayolga yaxshi muomala qilish nimani belgisi bo'lib qolgan? O'g'il bolalar. Bu payg'ambarimiz aytayapti bu narsani. Ayolingga yaxshi muomala qilgin deydi. Odam alayhissalom uyg'onib qarasa, yangi bir maxluq turibdi. Kimsan dedi. Dedi, ayolman dedi. Nimaga yaralding? Seni jufting bo'lish uchun dedi. Shunda farishtalar Odam alayhissalomni sinamoqchi bo'lib, kim bu deb so'raganda, Havvo deb javob berdi. Nima uchun Havvo? Chunki tirik narsadan yaratilgan. Qovurg'adan yaratilgan. Mana Abu Hurayra rivoyat qilgan hadisda quyidagi ma'nolar bor. Ana shu ayollarga yaxshilik qilinglar, qiyshiq qovurdan yaralgan, to'g'rilayman desa sindirib olasizlar, tashlab qo'ysanglar qishligicha qolaveradi. Ayollarda ko'proq aql emas, otifasi boshqaradi. Mana sahih hadislarda keltirilgan Havvo onadan keyin yaralgan ayollarning eng go'zali Sorra deyiladi. Ya'ni dunyoda yashagan ayollarda, dunyoda yaralgan ayollarning eng chiroylisi Sorra. Kim ayoli edi? Ibrohim alayhissalom. Nima uchun? Nima uchun Havvo onadaqa chiroyli emas? Chunki jannatda yaratilganda, jannatda xunuk narsa bo'lmaydi, birodarlar. Va qulna ya Adam uskun anta va zawjukal jannata fakula minha ragadan haythu shi'tuma va la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minadh zolimin. Subhanalloh, Alloh taolo Odam alayhissalomga aytdi: "Ey Odam, sen va ayoling mana shu jannatda xohlagan joylarda xohlagandaqa yashanglar, faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglar. Mana shu daraxtdan yemanglar, zolimlardan bo'lib qolasizlar." Va aytdi yana: "Inna hada aduwwun laka va li zawjika fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Inna laka alla tajua fiha va la tara va annaka la tazma fiha va la tadha." Bu bitta daraxt dedi. Bu bitta dushman dedi. Ya'ni oddiy narsa, ikkita narsa. Bu dushmaning dedi. Seni va ayolingni jannatdan chiqarib olmasin dedi. Jannatda och qolmaysan, yalang'och qolmaysan, chanqamaysan, qiynalmaysan dedi. Endi qarab turing. Holat shu. Bitta man qilingan daraxt, bitta dushman, jannatda hech qanday muammo yo'q. Och qolmaysan, yalang'och qolmaysan, chanqamaysan, boshqa narsa bo'lmaydi. Endi iblis Odam alayhissalomni aldab qo'ydi. Nima bilan aldadi deng? Nima bilan aldadi? Kerakmidi unga u narsa? Har xil rivoyatlar bor. Iblis jannatdan chiqib ketgandan keyin kirganligi hali tovus qanotida, ilonni tishida, vallohu alam kayfiyatini, lekin Alloh taolo izn berdi, Odam alayhissalomni imtihon qilish uchun kirdi iblis. Kirdida ularga aytdi. Astagfirullah, ma nahakuma robbukuma an hadhihi ash-shajarata illa an takuna malakayn aw takuna minal khalidin va qasamahuma inni lakuma laminan nasihin wa dallahuma bi ghurur. Ana akalar o'sha yerda boshlandi. Kelib aytdiki, Bilasizlarmi, Robbinglar nimaga mana shu daraxtni mevasini yemanglar dedi sizlarga? Sizlarni farishta bo'lib qolmasligingizni xoladi yoki abadiy yashaydiganlardan bo'lishingizni xolamadi. O'shuning uchun yema dedi. Boshqa oyatlarda keladi, sizlarga abadiy mulk va abadiy hayotni beradigan daraxtni ko'rsataymi dedi. Subhanalloh, Allohning taqdiri. Jannatda bo'lsang, abadiy mulkni nima kerak bor degan keladi-da. Pulni nima kerak bor u yerda? Jannatda bo'lsang, o'lim yo'q bo'lsa, abadiy hayotda nima kerak bor? Kerakmi shu ikkita narsa? Hayotda ham qarang-da, oshiqcha narsa ham kerak emas o'zi odamga. Mana roza tutyapmiz, ba'zi uxlab qolsak, yo'q, hech narsa bo'lmagandek. Bir mahal ovqatlansak ham kunimiz bo'lar ekan, o'taverar ekan. Demak, oshiqchasi birodarlar, u oshiqcha joyga borar ekan. Ovqatda oshiqchasi kerak bo'lmagandek, dunyoda ham oshiqchasi kerak emas o'zi. Nima kerak? Tom kerak, kiyim bosh kerak, bitta mashina kerakdir, kunlik tirikchiligingiz kerak. Oshiqchasi nima kerak bor? Buzuq bo'pti, yerdagi odamlarimiz necha minglab o'tib ketdi, shaytonimiz aldab qo'yapti. Otamizni qanaqa qilib aldagan ekan? Alloh azza va jalla aytib qo'ydi, mana dushmaning dedi. Mana jannat dedi, mana daraxt dedi. Hozir ko'payib ketgan endi. Lekin subhanalloh, insonda aqli noqis ekanda, ojiz ekanda. Hali mamnu marg'ub degan so'z bor. Man qilingan narsa doim jozibador bo'ladi-da. Mumkin emasmi shu qanaqa ekan degan narsani shayton nima qilaveradi? Yaxshi emas. Aytib qo'yaylik. Alloh qilma dedimi, demak yaxshi emas. Ming chiroyli qog'ozga o'rab, chiroyli upakovka bilan chiroyli qilib reklama qilib berayotgan bo'lsa ham yaxshi emas u narsa. Odam alayhissalom ana shu man qilingan daraxtni yedi, kiyimi yo'q bo'lgandan keyin Odam va Havo yalang'och bo'lib qolishdi. Ungacha birodarlar kiyimi bordi Alloh taolo bergan. Avratlar yopilib turar edi. Kiyimlar yalang'och bo'lib, yo'q bo'lib, yalang'och bo'lganda qochib qoldi Odam alayhissalom. Jannatda qochib qoldi. Shunda Alloh taolo: "Ya Adam, atafirru minni?" Ya Odam, mendan qochyapsanmi degan ekan. Desa, Parvardigor, uyalganimdan qochyapman degan ekan. Demak, hayo iymonning belgisi. Hayo iymon shoxchalaridan bitta shoxcha. Imom Buxoriyda keltirilgan hadisda laula hawa lam takhun unsa zawjaha. Agar ayoli bo'lmaganda Odam alayhissalomga nima qilmas edi? Shunday mushkula bo'lmas edi. Birinchi mana Havvo yedi deyiladi, keyin odamga taklif qildi, odam yedi deyiladi. Odam alayhissalom qilgan xatosini tushungandan keyin Robbisiga duo qildi. Robbana zalamna anfusana va in lam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal xosirin. Parvardigor, biz o'zimizga zulm qildik. Agar sen bizni kechirmasang va bizga rahming kelmasa, albatta biz ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolarmiz. Alloh azza va jalla hukm qildi. Ihbitu min ba'dukum li ba'din aduwwun va lakum fil ardi mustaqarrun va mata'un ila hin. Jannatdan chiqinglar hammanglar. Biringlar biringlarga dushman bo'lgan holatda. Albatta yer yuzida vaqtincha yashaydigan joy sizlarga dedi. Esimizdan chiqmasin akalar. Ilahin deyapti, ma'lum bir vaqtgacha yashaysizlar deyapti. Bar chiqib ketamiz dunyodan. Ostanovkada o'tiribmiz. Kimiki burun, kimiki keyin keladi, hamma chiqib ketamiz, lekin chiqib ketishimizni esdan chiqarib qo'yganda ko'p xatoli yo'l qo'yib qo'yamiz. Qala fiha tahyawna va fiha tamutuna va minha tukhrajun. Yerda yashaysizlar, yerda o'lasizlar va yerdan qaytadan tiriltirib chiqarib olamiz sizlarni. Alloh taolo Odam alayhissalomga tushirdi va kalimalarni o'rgatdi, osiyni duosini kechirdi. Odam ham gunoh qildi, iblis ham gunoh qildi. Farqi nimada bo'ldi? Odam tavba qildi, iblis o'jarlik qildi. Shuning uchun la kabira ma istig'for va la saghira ma isror ulamolar aytadi, istig'for bo'lib tursa katta gunoh ham qolmaydi. Lekin o'jarlik qilinsa kichkina gunoh ham qolmaydi, kattaga aylanib ketadi. Demak, Alloh taolo istig'for qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Ibn Abbos rivoyatlarida keltiriladi, Odam alayhissalom Hindga tushdi, Havo Jiddaga tushdi, Arafotda uchrashishdi. Shuning uchun Arafot deyiladi ana shu joy, tog'ning ismi, joyning ismi. Ya'ni bir-birini nima qilishlik? Tanishlik yoki uchrashishlik, topishlik. Hadislarda keladi, Odam va Havo yerda yashab ko'paydilar. Imom Tabariyda keltirishicha, Havo 40 ta bola tug'ib berdi. 20 marta tuqqan ekan. Har tuqqanda bir o'g'il, bir qiz tuqqan. Bu Imom Tabariyda kitobidan olingan. Birinchi farzandlari Qobil va Qulaym. Bir o'g'il, bir qiz tuqqan ekan. Qobil va Qulaym. ana shu oxirgi farzandi Abdul Mughis va Ummul Mughis deb keltirilgan ekan. Bir o'g'il, bir qiz tuqqan har safar. Ibn Hibbondan keltirilgan Abu Zar G'iforiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raydi. Rasullarning avvali kim deb so'raganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam odam dedi. Abu Zar G'iforiy nabiy va rasulmi deganda ha deb javob berdi. Demak, Odam alayhisalom o'zining farzandlari uchun ham payg'ambar, ham nabiy o'rnida bo'lgan birodarlar. Birodarlar, ayol kishi Alloh taoloning huzurida oliy bir manzilatlarga, maqomlarga yetishligi mumkin. Uni ayol bo'lishligi mana shu narsadan to'sib qola olmaydi. Minglagan erkaklardan manzilatda, fazilatda yuksak bo'lishligi mumkin. Bu ayni haqiqat. Endi ayolni endi hech qachon erkak kishidaqa bo'lmaydi. U past bo'ladi degan o'lchov bu johiliy o'lchov bo'ladi. Chunki shunday bir sahobiy ayollar bo'lganki, bular qilgan ishni erkaklar qila olmagan kerak bo'lsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan Uhud g'azotidan qaytar ekan, ana shu sahobiy ayollardan biri otasini o'lgani xabari keldi. Bilasizlar, bu Uhud g'azotida musulmonlar mag'lub bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari shilinib, tishlari singan. Shayton Muhammad o'ldi deb baqirgan edi. Mana shu xabar tarqagan edi. Vaholanki yolg'on edi bu. Ana shu muslimalardan, sahobiyalardan bo'lgan ayol musulmonlar jang maydonidan qaytib kelar ekan, Rasululloh tinchmi deb so'radi. Otasini o'lgani xabari keldi. Bu ayolning so'zi nima bo'ldi? Rasululloh tinchmi? Inisini vafot etgani xabari keldi. Rasululloh tinchmi deb so'radi yana. O'g'lini o'lgani xabari keldi. Rasululloh tinchmi deb so'radi. Qarang birodarlar, qanaqa musibat ustiga musibat kelyapti, lekin Alloh va Rasuliga bo'lgan muhabbatni balandligidan mana shu yaqinlari o'lsa ham Rasululloh tinchmi deb turibdi. Eri o'ldi, shunda ham bergan savoli, erini o'lgani xabari kelganda ham Rasululloh tinchmi dedi. Bu qanaqa ayollar bo'lgan ekan? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zini sog' salomat ekanini ko'rib joni tinchidi. Payg'ambarimiz oldiga kelib turib, "Ya Rasululloh, siz omon bo'lsangiz bo'ldi. Boshqa hamma musibatlar hech narsa emas" dedi. Bu qanaqa ayollar bo'lgan ekan? Shuning uchun aytyapmiz, ayol kishi Alloh taoloning huzurida manzilati oliy bo'lishi mumkin. Bu ayni haqiqat. Agar ayol kishi Robbisini tanisa, hukmida qoyim bo'lsa, Alloh taolo bu ayolga yuklagan vojiblarni chiroyli suratda ado qiladigan bo'lsa, albatta erkaklardan o'zib ketadi. Birodarlar, har bir ayol qahramon bo'lishi mumkin. Har bir ayol jannatning 8 ta eshigidan kirishiga imkonini topishi mumkin. Har bitta ayol erkaklardan o'zib ketishi mumkin. Chunki hadisda aytildi-yu, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatning halqasini birinchi bo'lib men ushlayman dedi. Shunda bir ayol kelib tortishib, mendan avval kirishni xohlaydi. Payg'ambarimiz aytadilar, men aytdim, "Ey Jibril, bu kim?" Jabroil alayhissalom javob berdi, eri o'lib, farzandlari bilan qolgan va shu bolalarini deb turmush qurishni tark qilgan ayol dedi. Rasululloh bilan jannatga kim birinchi kiradi tortishyapti. Bu hadis Jamiy Sahihdan Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Demak, ayol kishi Alloh unga yuklatgan vazifalarni chiroyli ado qiladigan bo'lsa, albatta erkaklardan o'tib ketadi. Albatta ancha-muncha erkaklardan o'tib ketadi. Demak, birodarlar, ayol kishi ham erkak kishining singari taklifotlarda yelkasiga qo'yilgan vazifalar, mas'uliyatlarda erkaklar bilan barobar bo'ladi. Albatta endi ayollarga o'ziga xos vazifalar beriladi islomda, erkaklarga o'ziga xos. Ammo hozirgi kunga kelib turib, birodarlar, turmushni qarasanglar, erkak bilan ayolning farqi qolmaganga o'xshaydi ayrim holatlarda. Erkak qiladigan ishni ayollar qilib yurganini ko'rasiz ko'chalarda, ayol qilish kerak bo'lgan ishlarda erkaklar qilib o'tirganini ko'rasiz. Qayerda? Uylarda. Birodarlar, ayol bu muqaddas. Ayolning o'rni muqaddas. Chunki u ona, u xotin, farzandlar tarbiyasini qiladigan ona, singil maqomida turadi. Endi-chi, hozirga kelib birodarlar, ayol kishi tovar bo'lib qolgan. Ya'ni tijorat mollarini o'tkazishlik uchun asbob bo'lib qolgan. Ya'ni har qanday sotmoqchi bo'lgan narsangiz ustiga yarim yalang'och ayolning suratini qo'ymasangiz sotilmaydi. Qo'ying shunaqa suratni, matois nima qiladi? Ajoyib pechkani ko'rsatsam bitta ishtonsiz turish kerak. Zontik sotish kerak bo'lsa bitta ishtonsiz turish kerak. E'tibor beringlar-da, ko'zimiz o'lib bo'ldi. Ko'zimiz o'rganib bo'ldi. Bu narsani ma'siyatligini qabul qilmay surat yo'q ekan hech yerda hech qanaqa. Ayollarda birodarlar ana shu o'zlarini tijorat mollarini o'tadigan asbobga aylantirib oldi odamlar. Ayolning ishi bo'lmas edi, ayolning o'rni bo'lmas edi.